The Secret Official millionerlik sari birinchi qadam. Shaxsiy rivojlanish bo'yicha coach trainer. Ongosti bilan ishlash bo'yicha ekspert Tohirjon Esonovdan o'zingizga baxt tilaysizmi nomli trening. Umuman olib qaraganda sizga savol. Mana qarang, bu safargi trening bir ajoyib bir ajabtor holatda bo'ladi. Kim bilandir bo'lgan va jahlini chiqargan va xafa qilgan suhbatni o'z xayolida qayta va qayta aylantirayotgan odam. Azizlarim, harakatdan to'xtamang. O'tmish haqida, o'tmishdagi yomon xotiralarni esdan chiqaringda, kelajak haqida, orzular haqida o'ylang. Boy badavlat bo'lish haqida o'ylang. Boy badavlat bo'lish haqida o'ylang. Assalomu alaykum, hurmatli kanal a'zolari, barchangizga xayrli kun do'stlarim. Sizlar bilan Tohirjon Esonov. Xo'p, azizlarim, inson ilon chaqishida o'lishi mumkinmi? Ajoyib savol-a? Ya'ni, qarang. Inson ilon chaqishida o'lishi mumkinmi? Ha, mumkin. Mumkin albatta. Qachon? Ilonning zahri insonni qon aylanish sistemasi orqali butun tanasiga tarqalib ketgan holatda ilonni zahridan o'lishi mumkin. Yoki agar ilon chaqishiga haligi borib turib so'rib turib tupuraveradi-yu, agar shunday bo'ladigan bo'lsa, yo'q, zahar qaytariladi. Ya'ni bu yerda aynan fokus zahar qachonki insonni tanasida butunlay aylanishni boshlaganda, qon aylanish sistemasi orqali boshlagandan keyingina o'lishi mumkin. Nimaga? Bugun men bu mavzuni aynan ilon chaqishdan boshladim. Hozir batafsil tushunib olasizlar. Ya'ni qarang, inson hayotda shunday yuradiki, shunday o'y-xayollar bilan yuradiki, bu xuddi ilonning zahrini o'zini tanasida olib yurgan bilan barobar. Va mana shu zahar tufayli insonlar muvaffaqiyatsizlikka uchrayapti. Mana shu zaharlar tufayli insonlar bankrotlikka uchrayapti. Mana shu zahar tufayli insonlar sog'lig'ini yo'qotyapti. Insult, infarkt va hokazo kasalliklar. Umuman olib qaraganda sizga savol. Mana qarang, bu safargi trening bir ajoyib bir ajabtor holatda bo'ladi. Ya'ni savol-javob tariqasida bo'ladi. Men sizga savol beraman, siz faqat savollarga javob berib ketasiz. Agar yoshligingizni eslaydigan bo'lsangiz, hali bolalar uchun atalgan topishmoqlarga birinchi topishmoqni yozadida, tagiga mana shu topishmoqni javobini teskarisini yozib qo'yish mumkin. Topishmoqni javobini yozadigan kataxchalar qoldiriladi. Siz xuddi shunday deb tasavvur qilingda. I mana shu savollarga javob berib keting. Xo'p, birinchi sizga eng asosiy beradigan narsa, umuman olib qaraganda siz o'zingizga baxt tilaysizmi? Ya'ni bu savolni eshitgan birinchi odam ha, albatta tilayman deyishi mumkin. Ya'ni savolni hech qanaqa tahlil qilish yo'q, savolni mag'zini chaqish yo'q, lekin hech ikkilanmay hamma inson hamma o'zimga baxt tilayman, o'zim baxtli bo'lishni xohlayman, muvaffaqiyatli bo'lishni xohlayman. Chunki nimagadir o'xshamayman. Men sizga hozir quyida savol beraman. Mana shu savollarga javob berasizda o'zingizga rostakamiga baxt tilaysizmi yoki ichingizda zaharlarni olib yuribsizmi? Mana shuni o'zingiz tushunib olasiz. Unday bo'lsa, sizga beradigan birinchi savolimga diqqat qiling. Demak, birinchi topishmoq. Kim bilandir bo'lgan va jahlini chiqargan va xafa qilgan suhbatni o'z xayolida qayta va qayta aylantirayotgan odam o'ziga baxt tilayaptimi? Mana shunday insonlar bor. Xoh u kecha bo'lgan janjal bo'lsin, xoh bir hafta oldin, xoh 10 yil oldin, xoh 20 yil oldin. Ya'ni insonlar shundayki, kim bilandir urushib qoladigan bo'lsa, kimdir xafa qiladigan bo'lsa, doimiy mana shuni bir chekidan nahotki mana shu inson menga shunday qildi. Men qaysi gunohim uchun bu narsani meni hayotimga keldi va hokazo deb bitta narsani xayolida qayta-qayta aylantiraveradi. Muvaffaqiyatga erishgan o'quvchim videosini qo'ygandim. O'sha opa esini taniganidan boshlab hozirgacha nafratda yurgan bo'lgan, g'am alamda yurgan bo'lgan.
miyasida to'ldir odamlarda xafagarchilik, xafagarchilik, nafrat, alam bo'lgan. Mana shu narsalarni hammasini chiqarib tashladik. Sirraza 45 ming rubllik ish keldi. Ya'ni bu zahar edi, zahar. Zaharni miyasida olib tashladik, shunday natijaga erishdi. Shu savolni o'ziga qayta bering. Kim bilandir kecha urushganmisiz, bir hafta, 10 kun oldin, 1 yil oldin, 10 yil oldin urushgan odamlaringizni haligacha eslaysizmi siz sizni xafa qilgan odamlarni? Agar ha bo'ladigan bo'lsa, demak siz zaharni hali ham siz o'zingizni tanangizda, o'zingizni miyangizda, o'zingizni ong ostingizda bir chekidan doimiy ravishda aylantirib turibsiz. Topishmoqni javobini yozing. O'zingizga baxt tilayapsizmikan, yo'q tilamayapsizmikan? İkinci topishmoq. Hayotda bo'lgan qandaydir omadsizliklar uchun, sharmanda bo'lgan lahzalari uchun o'zini urishayotgan yoki qo'lidan chiqqan narsalari yuzasidan afsus qilayotgan odam o'ziga baxt tilayaptimi? Nimadir ish qildingizda chut o'xshamadi, hammasini hammani oldida sharmanda bo'ldingiz. Bo'ldi, qo'ldan chiqib ketdi. Biznes boshladingiz, bankrot bo'ldingiz, sharmanda bo'ldingiz, qo'ldan chiqdi. O'sha payt unday qilsam bo'lardi ekan, bunday qilsam bo'lardi ekan, mana unga turmushga chiqmasam bo'lardi ekan, bunga uylanmasam bo'lardi ekan, shu ishni boshlamasam bo'lardi ekan, shu paytda o'qisam bo'lardi ekan, shu paytda pulimni mana u ishga tiksam bo'lardi ekan deb haligacha u bir 5 yilmi, 10 yildir, 1 yildir, kechadir chiqib o'xshamayotgan ishga afsus qilib yurgan odam va mana shu afsuslanishini doimiy ravishda miyasida takrorlab yurgan odam ko'z oldinda kartinkalarni bir chekidan bo'lgan voqealarni o'tkazib tushkunlikka tushgan odam o'ziga baxt tilayaptimi? Yo'q. Bunday odam faqatgina o'ziga bo'lgan ishonchini so'ndirishdan boshqasiga bormaydi. Endi u ishni boshlayman deydigan bo'lsa, o'tgan safargi sharmandaligi xayoliga keladi, yo'q, boshlamayman. Unday qilaman desa, qo'rquv bo'lib, inson zona komfortga joylashib qoladi. Shtobi ochqonim, tinch quloqim, eplab-seplab kunim o'tyaptimi, bo'ldi. Bunday odam kelajakka shartta-shartta olg'a qadam tashlamaydi. Siz qaysi toifadansiz? Siz o'zingizga baxt tilayapsizmikan yoki tilamayapsizmikan? Zaharni olib yuribsizmi hali ham ichingizda? Va oxirgisi, uchinchi savol, to'g'riroq uchinchi topishmoq. Agar qanchadir vaqt oldin, balki ancha oldin sodir bo'lgan yo'qotishdan g'am alam chekayotgan chuqur afsusda bo'lsa va hattoki og'riq sezayotgan bo'lsa, u odam o'ziga baxt tilayaptimi? Shu bir paytlar yo'qolganda nimadir yo'qolgan, mo'jiz sizni buyingiz yo'qolgan bo'lishi mumkin, sog'lig'ingiz yo'qolgan bo'lishi mumkin, ishlaringiz yo'qolgan bo'lishi mumkin. Va mana shu siz yo'qolib bo'lgan narsaga siz haligacha afsus chekyapsiz-da. O'shanda bunday bo'lganda edi, shunday bo'lardi. Mana u narsani yo'qotib bekor qilganman. Mana u narsa bekor ketgan. Siz qaysi toifadan bo'lyapsiz? Mana ko'pchilik menga savol beradi. Tohirjon aka, men bitta ishni qilaman deyman, qila olmayman. Hech bir o'xshamaydi. Men bitta ishni boshlayman deyman, boshlagani menga jur'at yetmaydi. Bitta ishni boshlayman deyman, qo'rquv paydo bo'ladi. Azizlarim, qo'rquv, jur'atsizlik bularning hammasi dangasalik ham sizni o'tmishingizdan, ya'ni mana shu siz o'ylayversiz, o'ylayversiz, o'ylayversiz yomon xayollarni, demak mana shu yomon xayollar jamlanib, ong ostiga tushuncha sifatida dastur paydo bo'ladi. Va mana shu dastur sizga qachon ishlayman desangiz, qachon harakat qilaman desangiz, sizga signal beradi. To'xta, o'tgan safar menday bunda sharmanda bo'lgansan. Shunday bo'lib qolishi mumkin. Uluchi bu ishni qilma. Ko'ryapsizlarmi? Nima qilish kerak? Vot. Mana 3ta topishmoqqa savollarga javoblarni yozib oldingiz. Endi o'zida savol tug'iladi. Nima qilishim kerak? Birinchidan musulmon odam, musulmon odam har qanday vaziyatda ham bundan ham battari bo'lishi mumkin edi-yu deb turib o'ziga taskin beradi. Misol uchun mana biznes boshladingiz, bankrot bo'ldingiz. Kimlardir o'zini tushkunlikka solib voy dod deb turib ichkilikka beriladi va hokazo bo'lishi mumkin. Lekin agar musulmon mana shu narsalarni tushungan inson bo'lsa, mayli bankrot bo'ldim, zato qarzga kirmadim-u deb turib o'ziga taskin beradi. Ikkinchisi, xafa bo'lgan insonlar
sizi hafa qilgan insonlar. Bo'ldi, o'tdi, ketdi. Bularni o'ylashimdan nima foyda? Menga hech qanaqa naf yo'q. O'zim sog'lig'imni yo'qotganim qoladi. Qarang, siz bir vaqtni o'zida ham yaxshi fikrlashni, ham yomon fikrlashni ustidan chiqa olmaysiz. Yo sizni ongingiz yaxshi fikrlar bilan ishlashni boshlaydi, yo yomon fikrlar. Agar sizni ongingizda to'ldir shunaqa negativ fikrlar bo'ladigan bo'lsa, qanaqasiga siz muvaffaqiyatga erishasiz? Qanaqasiga siz ertaga men millioner bo'laman deb chiqasiz? Qanaqasiga siz yangi kashfiyotlarni qilasiz? Qanaqasiga siz daromadni oshirish haqida o'ylaysiz? Shu qo'rquvda qo'rquv. Hamma yo'q paydo bo'lgan oxiri odamlar shunday holatga kelib qolganki, shu luchi mana ishda ishlayveray, oyligi oz bo'lsa ham, zato bexavotir. Qonnim to'yyapti. Buni tavakkal qilgandan ko'ra yaxshi. Deb turib o'z ustida ishlamaydi. Kecha men Elon Muskni anaqasini qo'ygandim, Elon Musk haqida. Ko'rasizlarmi, qanchalik muvaffaqiyatga erishyapti o'sha odam. Shuning uchun kelajak haqida o'ylanglar. Ko'pchilik menga savol beradi, Tohirjon Esonov, nimaga siz doim pozitivni yurasiz? Qayerdan topasiz bunaqa kayfiyatni? Meni shiorim shundayki, bo'lib bo'ldimi, misol uchun mana hayotimda yomon, o'zimga yoqmagan qanaqadir voqea hodisa bo'ldimi? Ha, bo'lib bo'ldi. Bo'ldi. Demak, shu kun bo'lish kerak ekan, bu bir. Ikkinchisi, dalshi men nima qilishim kerak? Bu yog'iga men qanday qilishim kerak? Qanaqa strategiya bo'yicha harakat qilishim kerak? Nimalarni o'zlashtirishim kerak? Nimalardan uzoq yurishim kerak? E, mana shularni yozib chizib olamanda o'zimga maqsad qo'yaman va mana shu yangi maqsad sari harakat qilib ketaveraman. Azizlarim, miya, mana sizni ong ostingiz bor-u, sizni ong ostingiz bu musurxona emas. Bu axlatxona emas, hamma yo'q bo'lsa tashavuradigan skalat emas. Bu sizning o'zligingiz. Bu sizning fikrlaringiz, bu sizning kelajagingiz. Onyosti xuddiki bu omborxona. Omborxonaga nimani qo'yaversangiz ham hammasi sochilib, mog'orlab, hammasi yomon bo'lib ketgani kabi, agar siz fikrlaringizni paryatka qilib, o'ylayotgan o'y-xayollaringizga e'tibor bermasangiz, qilayotgan ishingizga, onyosizdagi dasturlarga e'tibor bermasangiz, siz muvaffaqiyatli insonga aylana olmaysiz. Mana nima uchun siz hayotingizda hech nima qilmagan, faqat yotkim keladi. Biror ishni boshlashga qo'rqaman. Mana qo'rquvlar qayerdan kelyapti? Mana dangasalik qayerdan kelyapti? Mana jur'atsizlik qayerdan kelyapti? Xo'p azizlarim, bugungi audio trening haqida fikrlaringizni yozib qoldiring va siz qaysi toifadan bo'lib chiqdingiz? O'zingizga baxt tilayotgan toifasidanmi yoki ana ilonni zaharini olib yurganda o'zingizni birimir zaharlab yurgan toifasidanmi? Ha, agar sizda haqiqatdan o'zingizni birimir zaharlab yurgan bo'lsangiz va mana shu zaharlardan butunlay qutulmoqchi bo'lsangiz va hayotingizga dangasalikni yo'qotib harakatchanlikni olib kirmoqchi bo'lsangiz, pulsizlikni yo'qotib, pulsizlikdan qutulib, izobiliyaga ochilib, mulkulchilikka ochilib, boshqachasiga hayot kechirmoqchi bo'lsangiz, albatta Tohirjon Esonov, ya'ni Kaminaya Kamtarining onlayn kurslari faqat va faqat siz uchun va sizni hayotingizni o'zgartirish uchun va hayotingizga muvaffaqiyatni olib kirish uchun xizmatdamiz. Azizlarim, harakatdan to'xtamang. O'tmish haqida, o'tmishdagi yomon xotiralarni esdan chiqaringda, kelajak haqida, orzular haqida o'ylang. Boy badavlat bo'lish haqida o'ylang. Hozir boy badavlat deyishinga kimdir o'ylashim, bu balani g'ami pulmi deb. Pul hamma yoni hal qilmaydi. Ketdi, agar men hozir shu haqida gapirsam, yana 15 ming gapirishim mumkin. Azizlarim, boy bo'lish haqida o'ylang. Boy bo'lsangiz ko'pchilikka foydangiz tegadi. Boy bo'lsangiz katta-katta savob ishlarni qila olasiz. Muvaffaqiyatli bo'ladigan bo'lsangiz, katta ishlarni amalga oshira olasiz. Siz boy bo'lishga harakat qiling. Boy bo'lib ko'ring. Izobiliyaga ochilib ko'ring. Agar ana shu hayot yoqmaydigan bo'lsa, yana hozirgi shu kambag'al, muvaffaqiyatsiz holatingizga qaytib olaverasiz. Bu holat oson-ku. Sizlar bilan Desikat Consulting Group firmasi asoschisi va rahbari
Shaxsiy rivojlanish bo'yicha coach va ong osti bilan ishlash bo'yicha ekspert Tohirjon Esonov bo'ldi azizlarim. Sizlarning fikrlaringiz biz uchun muhim. Sizlarni hayotingizga mana shu treninglarimiz sababli zarracha bo'lsa-da o'zgarishlarni kirita olayotgan bo'lsak va harakat qilishga unda olayotgan bo'lsak, biz bundan juda ham mamnunmiz. The Secret Official kanali bu sizni millionerlik sari birinchi qadamingizni bosishni o'rgatadigan kanal. Omon bo'linglar do'stlar. The Secret Official millionerlik sari birinchi qadam.